Yana bitta muammo bo'lib turibdi. Mana xabarda xabar bor, kuniga bir nechta o'lik qaytyapti Rossiyadan O'zbekistonga. Ammo ba'zi o'liklarni olib ketishni sharoiti bo'lmayapti. Qarindoshlar, tanish-bishlar, yaqinlarini olib ketishga qo'li yupqalik qilib, pul bo'lmasdan ba'zi shu yerda qolib ketyapti. Mana bir yil oldin Ozodlik radiosi ham gapirdi. Namangandan bitta mehnat muhojiri, mana shu Moskva viloyati Ariqova Zoyeva degan joyda morgda salkam 2 oy yotdi o'ligi. Bitta qari otasi bor ekan, Ozodlik radiosi orqali chiqildi. Mayli o'sha yerda ko'ma boraveringlar, olib kelish shoitim yo'q edi. Men bu yerda harakat qildim, endi menda ham unaqa moddiy tomonim yo'q, hammaga o'sha nimaga o'liklarga yordam qilishga bu qimmat juda turadi, bitta o'likni olib ketish $1000 tepasida. Agar juda turib qolgan bo'lsa $2500 bo'ladi, uni mumifikat nima balzamirovanie qilish kerak, masalan samolyot olmaydi nima sanitarniy norma bo'yicha, agar u anchadan buyon turib qolgan o'lik bo'lsa. O'shanda uni majbur bo'lishdi Ariqova Zoyevada o'sha yerda ko'milishga. Mana endi yaqinda yana shu palakat bo'lib poyezd o'g'irlib ketib, biz shu sohada rolik qildik, yaqinda ko'rdilar mijozlar. 7 dekabr 2017 yil O'zbekiston fuqarosini poyezd urib ketdi. O'zbekiston fuqarosi Abdumannob Jahongir Alisherovich 25 avgust 1978 yilda tavallud topgan. Tug'ilgan joyi Farg'ona viloyati Beshariq shahar Xalqlar do'stligi ko'chasida 16 uyda yashab kelgan. Propiskasi Toshkent shahar Mirobodskiy rayonida. Mayib hozirda Moskovskiy oblast Klin shahrida morglardan birida yotibdi. Qarindoshi Mahmudjonni aytish bo'yicha o'lgan mayibni olib O'zbekistonga olib ketish uchun pullari yo'qmish. O'sha sabab o'likni Rossiyada ko'mib yuborishiga qarindoshlari rozi. Shu Farg'ona viloyatida 5 ariq degan joyda tug'ilib katta bo'lgan. Ilgari bu yerga kelishdan oldin o'sha Farg'onada militsiyada militsiya bo'lib ishlagan Abdumannonov Jahongir degan yigit poyezd tagida shu dekabrda fojiali halok bo'ldi. Shu 1.5 oy o'ligi shu yerda yotdi. Dekabrda boshidan mana yanvar o'rtasigacha qancha mana shu qarindoshlar bilan gaplashdik. Endi pulimiz yo'q deyapti. Mana shu yerda Moskvada bitta qarindosh yigit bor ekan. Nimada Piterda bir qarindosh ayol bor ekan, keyin man Samaradan telefon qildi, shularni telefonlari ham qo'yildi, nima danillari o'sha rolikni ko'rsatlar, o'shalarni ismlari telefonlari bor. O'zbekistonda 5 ariqdagilar bilan qancha bog'lanildi, ammo shuni o'ligini olib ketishga ularni sharoiti bo'lmabdi. Ammo u yerdan odam jo'natishdi, bu yerda ko'milsin deb. Men shularga aytdim, o'sha yerda kelayotgan odamni chaqirib kelib ketish puliga yana shu yerda pul qo'shib uni o'sha o'likni olib ketishi yaxshiroq bas bo'lsa, yo'q odam kelib ketgani ularga ma'qul bo'ldi. Endi mayli, bu tomonni qo'yaylik, hammada har xil sharoit. Bu yerda pul bo'lmadi ham, yig'ilmadi ham, bo'lmasa ham o'sha rolikka qarindoshlari kommentariyaga va boshqa davomiga o'sha Farhod degan ismi adashmasam kartochkasini nomerini qo'yilgan, pul tushsini bilmayman qancha pul tushdi, tushmadi. Baribir kelgan odamlar o'sha qarindoshimi tanishimi kelib oxiri shu yerda dafn qilishdi, Klin degan shaharda, Moskovskiy oblastda. Endi mayli, dafn qilishdi. Endi agar sharoit bo'lganda olib ketgani ma'qulroq edi. Qadim zamonlarda mana Aleksandr Makedonskiy davrida ham jangda halok bo'lsa, o'sha O'rta Osiyoda bo'ladimi jangi, Hindistondami, shu qadimiy greklar 2000 yil oldin ham shu o'zini nimasini o'sha yerda qoldirmay balzamirovanie qilib, uyda piyoda kelardi, otda arava qilib Gretsiyaga, Makedoniyaga olib ketishgandi o'z o'liklarini. Yoki mana Kavkazlarda ham, mana shu janglarda ham, qaytadi mana frontda bo'lsa ham, birinchi jahon urushida, ikkinchi jahon urushida kavkazliklar sharoiti bo'lgansa ham bo'lmasa ham iloji boricha shu o'sha mayitni olib kelishardi, shu Kavkazni o'ziga qo'yishardi. Endi hozir urush bas, samolyotlar uchyapti, poyezdlar yuryapti, sharoit bor. Endi yana bitta joyi bor. Men shu bilishim bo'yicha mana shu endi 100% bilib olmayman, hamma sharoit qonunida hamma ham bilolmaydi 100%. Endi hammaga ma'lumki, agar shu mahallada kimdir bandachilik qilib, uni yaqinlari, oila a'zolari, qarindoshlarini qo'li yupqalik qilib
qanaqa o'sha bahonalarga sabab ularni qudrati yetmasa shuni joyiga qo'yishga, qabrga qo'yishga. Unda uni aytilgan mahalla ko'madi deyilgan. Ya'ni jamoa. Endi mana shu Abdumannonovni o'lganiga 1.5 oy bo'lishida hamma besh arida xalqi bildi shuni. 1.5 oy shuni kutildi morgda xolodilnikda. Besh arida men bir necha marta bo'lganman, bilaman. Juda aholisi katta, zich joy. Bu qanaqadir bu Jizzax cho'li emas, Qo'qonning yon boshi, qadimdan aholisi zich joy. Endi boylar ham bor, uni qatorida ichida ko'p. Nimaga shu besh arar xalqi shu bitta mayitni olib kelishga 5-10 sunni o'rtaga tashlab pul yig'ib ishmadi. Bu musulmonchilikka zid-ku. Aytilgan kunda mahalla ko'mish kerak. Besh arar xalqi shunga qilmay o'zini men o'ylayman bu yaxshi ish bo'lmadi. Obro'ga bu mahalliy o'sha yerda oqsoqollarni nimasiga xalqiga bu salbiy ish bo'ldi. Bu musulmonchilikka zid-ku. O'sha yerda bor-ku. Hajga borayotganlar, hajga borish uchun ming-ming dollarlar ishlatishadi-ku. Ha, o'sha hajga bormasdan bo'pti shuni voz kechib, o'sha hajga ketayotgan pulini bir qismini mayitni olib, o'shaga qo'ysa, menimcha, nagi dunyoda savol javobdi, mana shunisi foydaliroq bo'ladi. Mana sen hajga borishdan kechib shu pulingni shu mayitni olib kelishga qo'yding deb, necha pavag'idi yo xudo. Jannatga katta qilib darvozasini ochib qo'yardi. Hajga borib kelganlar u jannatga tushadi degan bas. Qancha savob ish qildi, qancha foydali ish qildi degan gap. Bilishim bo'yicha hajga bormagan ba'zilari hajdan o'sha tomondan ovoz keladi ekan. Sen hajga borib kelding, seni haji qabul qilindi degan ovoz ham keladi ekan, shu hoji bo'lib qoladi ekan. Bormagan bo'lsa ham ammo yiliga borgan odam ham umra hajga yiliga 2 martadan bo'lyapti borib kelsa ham yiliga borib turib 10 yil ichida 20 marta jami borgan bo'lsa ham agar uni nimasi qabul qilinmasa qabul qilinmay qolaveradi ekan, uning foydasi yo'q ekan. Savob qilish kerak. Odamlar beshariq xalqi bu nima bo'ldi? Yuzlari yerga qaralib qolmadi mana shu mayitni olib kelmasdan. Bitta 1.5 oy mashitda yotdi-ya. Samolyotda 4 soatda kelardi. Ozgina bir ikki ming dollar yig'ish iloji bo'lmadimi bitta katta besh haqiqa uyat bo'lib qolyapti xalq juda uyat afsus nima maslahat beraman menda maslahatim kerak maslahat o'zi hali musulmonchilikni qonunchilikda aytilganku qoni qarindoshi qudrat yetmasa mayitni ko'mishga mahalla ko'madi degan ya'ni jamiyat o'sha yerda Bitta meni maslahatim kerak emas, qadimda shu mana shu qonunlar bor. Mahallani ham kuch yetmasa, mahalla kishidan bo'lib hammasi kambag'al bo'lib, shu bitta mayit olib kelish puli yemasa, qo'shni mahallalar bilan 3-4 mahalla yoki o'sha mahalliy hokimiyat mana shu Abdumannonov militsiyada ishlagan ekan. Necha yil ofitser bo'lgan ekan. Endi bilmayman nima sababdan chiqib ketdi militsiyadan. Ha bu ichki ishlar vazirligiga ham pazorki O'zbekiston ichki ishlar vazirligiga. Ha shuni ichki ishlar vaziri o'zining sobiq ofitserini o'zining sobiq xodimini olib kelishga 1-2 ming dollar yig'ishdi iloji bo'lmadimi? Ha kunda ichki ishlar vazirligidan nechta odamni komandirovka qilyapti-yu Rossiyaga kishan qo'liga kiygizib olib ketayotganlarni hali bu yerda qo'lga tushib O'zbekistonga sud qilayotganlarni sopravojeniga O'zbekistondan Rossiyaga konvoy jo'natyapti. Ungacha bu yerda qo'lga tushgan ro'zisda bo'lganlar. Bu yerda qamad rasmida o'tiradi. O'zbekistondan 2 yoki 3 ta, 4 ta shirjan kelib, samolyotga kishan kiygizib, o'sha odam o'ldirganmi, yo'q o'ldirmagan bo'lsa ham, bitta qanaqadir oddiy qanaqadir arzamagan bir ishdan ham jinoiy ish qo'zg'alib, nimani qanaqadir налоговый экономический kamchiliklar orqasida jinoiy ish qo'zg'alib, hech kim misol odam pashani ham o'ldirmagan bo'lsa ham. Buni kishan banki qilgani O'zbekiston ichki vazirligi jo'natyapti-yu 2-3 ta serjant qo'liga kishan kiygizib, samolyot olib ketyapti-yu mana shu Rossiyadan. Ha pul bor ekan-u, ha o'zining xodimini o'ligini olib ketishga pul yo'qmi? Unga sopravojeniya serjantlar kerak emas, shedan posilka qilib, samolyotga qo'yishadi yoki kutib olishadi. Sopravojeniya ham kerak emas. Bu
ichki ishlar vazirligi juda katta uyadi.